Legionerimiz Angliyada o'yin o'tkazadi. Brentford o'yinini jonli efirda namoyish etamiz. Assalomu alaykum millionlar o'yin ishqibozlari. E'tiboringiz markazida muhim yangiliklari bilan Champion kanali. Qadrdon va qadrbaland do'stlar, bu yangi kanalimizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim. Har biringizni obunangiz, izohlaringiz va bosgan likingiz tufayli biz bundan-da ajoyib kontentlar chiqarishimizga ilhom beradi. Shunday ekan, bizni qo'llab-quvvatlab bu yangi kanalimizga mehmon bo'lgan barchangizga rahmat. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Paxtakor tarbiyalanuvchisi Muhammad Ali O'rinboyev qishki transferlar oynasi Angliyaning Brentford jamoasiga ijaraga berilgan edi. Istedodli futbolchimiz Brentford B jamoasida mahorat oshirmoqda. Muhammad Ali 23 fevral kuni Reading U21 jamoasiga qarshi o'tkazilgan uchrashuvda debyutini nishonlagan edi. Brentford klubi rasmiy sayti yoshlar jamoasining navbatdagi o'yini haqida ma'lumotlar tarqatdi. Unga ko'ra Brentford B navbatdagi o'rtoqlik uchrashuvini safarda Hitching Town maydonida o'tkazadi. Bu bahs 5 mart kuni bo'lib o'tadi. Brentford B jamoasi seshanba kuni kechqurun Hitching Town jamoasi bilan kuch sinashishi uchun mamlakatning shimoliy qismiga safar qiladi. Yosh asalarilar Ispaniyadagi turnirdan qaytganidan keyin yopiq eshiklar ortida ikkita uchrashuv o'tkazdi. Nin McFarlane shogirdlari Gillinghamning 21 yoshgacha bo'lgan futbolchilari bilan durang o'ynadi. Readingga qarshi bahsda jamoa 1-2 hisobida yutqazdi. Reading bilan bo'lgan bellashuvda jamoa yangi o'yinchisi Muhammad Ali O'rinboyev Brentford libosida ilk daqiqalardan harakat qildi. Yarim himoyachi maydonda 60 daqiqa davomida ajoyib o'yin ko'rsatdi. O'sha o'yinda Nathaniel Kumbos ham jarohatdan qutulib, 2023 yil noyabrdan beri ilk bor maydonga tushdi. Hitching Town mamlakat birinchiligida 10 g'alaba, 4 durang va 17 mag'lubiyat bilan 7-chi pog'onada bormoqda. 2024 yil bu jamoa uchun og'ir keldi. Ular 11 uchrashuvdan 9-tasida mag'lub bo'ldi va 2 durang qayd etdi xolos. Avvalgi mavsumda Hitching Town o'z maydonida yaxshi o'yin ko'rsatib, 13 ta uchrashuvdan 8-tasida raqiblar ustidan zafar quchgan edi. Bundan tashqari Brentfordning yosh o'yinchilari 11 mart kuni yana bir o'rtoqlik uchrashuvda maydonga tushishi ma'lum qilindi. Unga ko'ra yosh futbolchilar Rangers B jamoasi mehmoni bo'ladi. Aslida bu bahs o'tgan yili dekabr oyida o'tkazilishi rejalashtirilgan edi, biroq ob-havoning noqulay kelganligi sababli o'yin keyinga qoldirilgan. Nihoyat tomonlar kechiktirilgan bellashuvni 11 mart kuni tashkil etishga kelishib oldilar. 18 yoshli Muhammad Ali O'rinboyevning Brentford bilan amaldagi ijara shartnomasi joriy yilning 30 iyuniga qadar davom etadi. Ushbu o'yinni biz Telegram kanalimizda jonli efirda namoyish etamiz. Buning uchun albatta kommentariyadagi Telegram kanalimizga va ushbu YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qadrli futbol muxlislari, yangiliklarimiz sizlarga manzur keldimi? Agar sizda zarracha manfaatli bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib ketsangiz, bizga katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. E'tiboringiz markazida Champion kanali bo'ldi. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.